Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Aziz muxlislarimiz, aziz vatandoshlarimiz, sizlar bilan bag'oyatda xursandman ko'rishib turganimizdan. Mana ko'rib turganingizdek, yana o'g'on tiya yetdi. Bugungi mehmonlarimiz Dehqonobod, Qashqadaryodan Dehqonoboddan Sodirjon akamiz tashrif buyurganlar. Marhamat Sodirjon aka. Assalomu alaykum. Akajon, tuzumisiz, omonmisiz? Sonlarınız yaxshi mı? Qashqadaryo yo'lidan qiynalmasdan keldingizmi aka? 8-8 asta. Rom YA7 muborak bo'lsin akajon. Rahmat. Xalq bilan so'rashib qo'ying. Assalomu alaykum, hurmatli. Bizni ko'rib turgan tomoshabinlar, yurtdoshlar. Ana Roland YA7-ga. Shugan. Qiziqib keluvdi, haqiqatan yaxshi instrument ekan. Nasib bo'lsa yaxshi kunlarga ishlatamiz degan bo'ldi. Sodirjonga bitta savol beraman akajon. Bu Roland YA7-ga qanaqa bir nimani sababdan bir qiziqdingiz bu instrumentga? Qanaqa instrumentda chalgansiz o'zi deyman? Tez chaldim. O'zasi barvanchalar edim. Hozir bunga hamma usloviyasi yaxshi ekan. Usloviyasi yaxshi. Usloviyasi yaxshi. Bu usullar, akkompanimentlar, avtobaslar, hammasi chotka. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Roland YA7 olish niyat qildingiz, xudo xolasa. Mana bugun mana shu orzulariga yetib, inshaalloh xudo xolasa Alloh nasib qildi, mana kelib sekin karobkasini yangi ochamizmi? Akajon, shunday. Charchamay akajon, boshladik-a, bo'lmasa ochamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Ochamiz. Bu yerda aytgancha Alisher aka ham kelganlar. So'rashib qo'ying Alisher aka. Assalomu alaykum. Akajon, mana bular asl muxlislarimiz. Sirdaryo viloyatidan. Bularga ham programmalarni berganman, eng so'ngilarga berganman. Ha? Alisher aka, xudo xolasa yaxshi kunlik ishlatinglar akajon. Xalq bilan so'rashib qo'ying o'zingizdan bundan muxlislar bilan. Assalomu alaykum. San'atga mehri baland bo'lgan akalar, ustozlar, muzikantlar. Men bugun bu Roland YA7 to'g'risi ko'p kuzatib boraman ustani. Bunchalik deb o'ylamovdim. Endi telefonda bilinmaydi ekan. Hozir mana kashlarini, atakalarini ko'rdik. Mana kolonkada chiqishlarini haqiqatan ham mushnisi kuchli ekan bu. Signallari baland. Men havas qildim. Hozir to'g'risi olib ketardim-u, shu bo'lmaydi deb ham kengsa baribir. Xudo xolasa. Xudo xolasa bizga ham nasib qilsin deng. Bizga ham nasib qilsin, ko'pga bo'lsin, bizga bo'lsin, hammaga bo'lsin. Bu instrumentni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, aslanda O'zbekiston uchun moslashtirganman programmani. O'shaning uchun nima deydi? Bu instrumentdan yaxshi kunlik ishlatdingiz Sodiq aka. Rahmat. Sodiq aka, havas qildingiz. Yaxshi kunlarga chaling. Hozir Koreyalarda ham misol bu instrumentlar narxini ko'rdingiz-a? Sodiqjon aka, qancha turibdi Koreyada? 1600. Hoz ko'rdingiz-a, mana Koreya davlatlarida ham 1600-1700 valyutada turibdi. Xudo xolasa eng arzoni o'zi bizada. Bemalol mana telefon raqamlarimizni qoldiramiz aziz muxlislarimiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bemalol olasizlar 10 sekundda yonadi fleshka, fleshkada shunda programma bitta o'qitib qo'yilgandan keyin bo'ldi. Fleshkani olib tashlasam ishlaydi. Bu MP3 o'qiydi. Bemalol MP3ni ham bunda fleshkani tiqib bemalol ishlatish ham mumkin. Avtobas, avtomat korobka hammasi programma O'zbekiston uchun moslashtirganmiz. Bemalol chalib, mazza qilib ishlatishingiz mumkin. Xudo xolasa Sodirjon aka, instrumentni ochdik. Mana salondan mashina olib chiqasiz-u. Mana hozir ochgandan keyin mana bitta ko'rsangiz shunaqa bir ashushenya bo'ladi-yu, salondan mashina olib chiqqanda qanaqa odam o'zini baxtiyor his qiladi-da odam. O'shanga o'xshaman salondan. Keyingi mana mashina gapirsak-ki ochdik, xudo xolasa. Endi bu yog'iga aziz muxlislar bilan xayrlashamiz. Shoshiling, skitga ketyapti, xudo xolasa. Keyingi ijozlarimiz sizlar bo'lishingiz mumkin. Aziz muxlislarim, yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'lishga majbursizlar. Sog' bo'ling.